Renesans'tı tayyor qilamiz emas, biz g'oya olyapmiz. Büyük bobolarimizga munosib bo'lib, shunga poydevor qo'yishga ish qilyapmiz. O'sha poydevorni bittasi shu. Maktabgacha ta'lim, maktab, oliygoh, ilm. Dinora sen katta bo'lganing, lekin bo'lmoqsan. Men dizayner bo'lmoqchiman. Shu dizaynerlikka qiziqqanim uchun, chiroyli eskizlar chiza olganim uchun dizayner bo'lmoqchiman. A o'zing kim bo'lmoqchisan? O'qituvchi bo'lmoqchiman. Ana şu medalları olganlarına Allah'a şükürler olsun ana. Hayajon bosadi. Mana shu fidoyilik. Боже мой. Так страшно заходить. Bunaqa maktabda yana bormi? Ron, o'g'iz birovga gapirolmas edi-da. Prezidentimizni xavotirga solgan narsa nega? Paxta terish bo'lsa ham birinchi o'qituvchilar chiqqan. Ko'cha supurish bo'lsa ham birinchi o'qituvchilar chiqqan. İşleyenimden ma gururlanma, fakirlanma. Ich glaube in mein Vaterland. I believe in my country. Bu okulda okumaktan gurur duyuyorum. Til bilgen adam dünya bilen. Til bilgen adam bilen dünya gaplaşa. Biz İbrahim ham şunu arzu kılıyoruz. Kimya da felsefe. Nobel mükemmel çıkardın mı? Da halasın. Bunlar özünü bildiradı. Hemme sokadı. Mamun yaşanamak. Yangi O'zbekiston ostonasi maktabdan boshlanadi desam, o'ylaymanki butun xalqimiz bu fikrni qo'llab-quvvatlaydi. Ustozim, siz hali ham yaxshi ko'rasizmi? Ipi, burulur. Yasha. Burulur. Qaraqo'l tumanida hammamizga ma'lum bir maktab bor. Bu maktabni mashhur qilgan fidoi muallim oddiy qishloq ma'lumi. Shogirdlari hamma burchakda bor-da. Hamma joyda. Hamma joyda bor. Allohga shukrlar bo'lsin. X-ning 4-sinfi bo'lsa, Elenik sozlas nima keling bor, qara. Oxford, Harvard yoki Cambridge deganda butun dunyo taniydi bu narsani, hamma nomini biladi. Ya'ni kelajakda ham shu Qorako'l deganda hamma shu Qorako'l qayerligini, nimaligini tushunishini xohlaydi. Har qanday YouTube'ning negizida mana shu adolatli qobil, shaffoflik, iqtidorni to'la tanlab olish. To'xtamurod Jumayev ta'lim tarbiya sohasida erishgan ulkan yutuqlari va ibratli faoliyatlari uchun prezident farmoniga asosan davlatimizning yuksak mukofoti buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlandi. Prezident bilan uchrashishni niyat qilardilar. Niyat qilib o'tirantilar-da, niyatlarga Alloh yetkazdi. Yetti kilometreden peşkom kelekler. Ana şu terpeklerini kışta, kışta şu terpeklerini alıp kalksa su akati, su tamati. Baba, sizden başkaya bir rehber var, okutucular var. Hay grup beni koyup kündüzü kaytın diysem, sen düşünmüysen, bu ballar nenin balam? Hay hay babacan deydim. Ustaz, rastan etaplar mı? Şu az geldi. Hindistan'da bulunan halkalar olimpiyada bunu biz hiç kaçan esnaf çıkarmıyoruz. Hindistan'a
okuyucularımız halkara olimpiyadaya gitken de Respublika boyunca 4 okuyucumuz nereden gitti yaptı? Bütün medal bulması gibi mümkün etti. Kalın bir tamamdan bizge bir dütakette fakir olsa yani kemandanın 100% biz alın mektepte. İkinci bir bizden korku bastı. Şimdi şu bir payda haber keli yaptı. Suyun içine verin. Yakka tertibde 2'de altın, 2'de kumuş. Cemaat tertibde 4'de kumuş. Hem de dünya kubuğunu aldı degen. Ben yıkılıp kovardım. Çünkü hala Özbekistan'a matematik efendinin altın medya kime geldi de. Şimdi şu dağdak titriyim hem de. Birbirimizin kutlu futbolda katta bir çempiyonatta gol urgan da futbolistler kendi birbirini alkışlasa, kendi birbirinden ne kılıp gitse, kendi şunday halatta şuna kalki bir hayacanga tüşkanımız ben bunu hiç ne bileyim ulaşabilmeyim. Bizden baklı adam yok idi. Bizden bay adam yok idi. Bizden güçlü adam yok idi. Şimdi bu hayacan bana şu fidayilik. Olimpiyadachi bolalarimiz bizdan da ko'ra kuchliroq bo'lib boradi-da. Yuqori sinfga o'tgan sari bular savollarini masalan birorta olimpiyadachi o'quvchimiz 11 sinfda o'qiydigan olimpiyadachi o'quvchim misol bitta misoli 15 minut 20 minutda yechsa mana o'sha misoli 1 soat 2 soatda yechishi mumkin bo'ladi. Bitib qopdi ya. Ichki ta'mirlash ishlari ham qarib bitay deb tugay deb qoldi. Shu yangi yilga qolmasdan shu yangi binoda ishni boshlashni rejalashtiryapmiz. Yangi maktab ostonasi. Inson ishlagisi ham keladi. Ba'zida adashib ham ketaman katta binoda. Go'zal, keng. Hatta futbol bazı okulçu bozunuz gelip getirdi bunda şaraitler bölgenden keyifli. Buyursun. Fakırdan sarsıydı. Çetin Anlokat'tan hem okulçularını takip kurmaksınız hem okulçularını. Gümüntün dersi. Okulçularını? Okulçularını. Orduyum ders turçu bölücü, yaşı ders turçu bölücü. Gelecekte şu okulçu olmaktan matematik efendim okulçu olmaktan. O'sha kuni o'tirib ham charchamadingiz, ham uchrashildi. Yo'q. Rahmat qizim siz. Sizga sizni bir kuchada qo'ysam bo'ladi, bu karantin paytida. Qaysizda ham yo'qdir, menda ham yo'q. Rahmat qizim, rahmat. Sizlar kasbingizdan kamol topun, bir umr UNICEF welcomes efforts of the government under the leadership of the President of Uzbekistan in implementing education sector reforms. UNICEF prezident rahbarligida bo'layotgan ta'lim sohasidagi islohotlarni qo'llab-quvvatlaydi. 2017-2021 yillarga mo'ljallangan rivojlanish strategiyasi qabul qilingandan buyon sohada ko'p ishlar qilindi. Shu jumladan bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasining o'sishi, umumiy o'rta ta'lim sifatining yaxshilanishi shular jumlasidandir. UNICEF is trusted partner of the government of Uzbekistan. UNICEF bu islohotlarni amalga oshirishda ishonchli hamkordir. Soha sifatini oshirish deganda o'quv dasturlarini takomillashtirish, amalga oshirilayotgan ishlarni monitoring qilish va o'qituvchilarning malakasini oshirishni ham o'z ichiga oladi. UNICEF 2019 yilda maktabgacha ta'lim to'g'risidagi qonunni va shu yilning sentyabr oyida qabul qilingan ta'lim to'g'risidagi qonunni tayyorlashda bevosita ishtirok etdi. 2019
and the law on education approved in September this year. Bu hujjatlar sohaga zamonaviy konstruktiv yondashuvning asosiy mezonlarini o'zida ifoda etgan. Pandemiya davrida esa UNICEF masofaviy o'qitish dasturlari, shu jumladan xavfsiz sanitariya talablariga rioya qilgan holda maktablarni ochish strategiyasini qo'llab-quvvatladi. Shuningdek, inklyuziv ta'limni rivojlantirish dasturlari ustida ham ish olib borilmoqda. Biz bolalarning barcha huquqlari, xususan sifatli ta'lim olish huquqini ta'minlashda O'zbekistonga yordam berishga tayyor ekanligimizni yana bir bor tasdiqlamoqchimiz va shu bilan birga alohida e'tiborga muhtoj bolalarga ham katta urg'u beriladi. Disadvantage. Jamiyatga shunday bong urildiki, harakat qilish kerak. Hamma harakat qilish kerak. Lekin bu harakatning asosida ta'lim, tarbiya, ilm, fan. Biz xalq ta'limini ko'tarmasdan, biz maktabgacha ta'limni ko'tarmasdan, oliy ta'limga yangicha bir yo'nalishlar ochib bermasdan qiyin bo'ladi. Xorazm viloyatida bugunda 536 ta maktabimiz bor. 329,000 o'quvchimiz bor. Yetadi. Qorabozor tumanida jami 8 ta umumta'lim maktabi bor. Shundan 4 tasi tuman markazidan ancha uzoq masofada joylashgan maktablarimiz. Mana bu yerda maktabimiz. Mana poliklinika. Bog'cha hammasi ta'mirlanib, nima qilib berildi. Chiroyli ta'mirlandi-da maktabingiz. Ha, maktabimiz. O'tgan yili Obod mahalla nomiga kirdi. O'tgan yili bitta edi. Oliy ta'lim maktabini bitirganmiz. Ha, maktabga o'tgan o'quvchimiz. O'tgan yili 1 nafar bo'lib, bugunga 12 nafarga ko'paytirdi. Tumanda eng foiz past maktabidi. Rahbariyat almashtirib jamoaga yetmaydigan mutaxassislar tuman sentridan o'zibdi. Ximiyaga, fizika o'qituvchi uchun shu yil birinchi natija berdi. Birinchi jamoada fidoylik bo'lish kerak. Qaydasan mo'jiza? Shu yerda maktabda mo'jiza. Bugun rahmat. To'xtalasa. Qo'labi kirsa? Kelsin. Bugunmi? Ha. Yaxshi ko'rasan maktabga. Chunki maktabimiz umuman zeriktirmaydi-da o'quvchilarni. Koreyani nima rivojlantirdi yoki Yaponiyani nima rivojlantirdi? Ta'lim orqali bo'ldi. Bizda boshlang'ich sinf o'quvchilarini 10 tagacha fandan haftasiga 21-22 soat davomida ta'lim oladi. Finlandiya, Janubiy Koreya, Yaponiya tajribasini ko'radigan bo'lsak, u yerda faqatgina 6 ta fan o'qitiladi. 1-4 sinf o'quvchilari uchun. Endi 5-11 sınıf o'quvchilari esa bizda 16 ta geçen fandan haftasiga 35 soat geçen ta'lim olsa, g'arb rivojlangan mamlakatdan tajribasida 10 ta geçen fan o'qitiladi. Mana shu oldimizga maqsad qilib, ertaga hayotda qo'llaniladigan eng kerakli yo'nalishlarni saqlab qolgan holatda ularni sonini takomillashtirishga qaratilgan ish olib boriladi. O'tgan yili mana birinchi marta maktabni bitiruvchilari oliy ta'limga kirishi ko'rsatkich paydo bo'ldi. Shu paytgacha 9 sinfni bitirgan maktab hammasi 100% kollejga kirgan, qaysi biriniki yaxshi, qaysi biriniki yomon degan o'lchaga ko'rsatkichimiz bo'lmagan. Ana endi o'tgan yilni tahlil qiladigan bo'lsak, shu 10 mingta maktabdan 2 mingtasiniki umuman bironta balasi eski kiramagan. Lekin juda ko'p maktablarimiz bor, 90% dan oshu yoki 80-70% dan oshu balasi eski kirgan. Nimaga bu maktab direktori bu jamoasi bilan bu maktab direktori bu umuman kirmagan bolanikini bir xil bo'lish kerak. Shuning uchun prezidentimizning farmonlarida hozir maktab direktori va maktab jamoasi aynan natijaga ishlashi va yaxshi natija ko'rsatganlarni rag'batlantirish mexanizmi ko'zda tutilyapti. Siz prezidentga ko'rsangiz nima degan bo'lardingiz? Prezidentni bitta quchoqlab rahmlaysan yetadi men uchun. Paxta terganingiz nechta kilo edi? 175 kilo terganman. Bir kunda. Bir kunda.
paxta bilan oxirlab qo'ygan paytda qiyin bo'ladi paxtani siyosatda. Shu qo'yingan ikki tonna masalan jamoa bilan tegishimiz kerak. O'qituvchi bo'lgan paytimda studentlikda emas. O'qituvchi uchun o'sha ikki tonna tegishimiz kerak shtab uchun. Kechqurun uyga borib yotdimiz, o'n tekam, o'n ikki, hamma direktorimiz boshchiligida aytdik, hamma avtobus bo'ladi, uyingga chiqasan, paxta shtabga ketasan. Kechasi. Kechqurun. Hamma o'qituvchilar turdagi knishkalarimiz adir-kadir bitibdi. Rahbarlar o'tiribdi, bitta-bitta suhbat qilibdi. Turdagi bu ishdan ketsin. Yuqori sinf o'qituvchilari uchun belgilangan 8,5 ming soatlik o'quv dasturining qariyb 3 ming soati 30% dalada majburiy mehnatda o'tdi degani emasmi? Yoki bola 11 yil o'rniga atigi 7 yil o'qishga majbur bo'ldi. Paxta terish bo'lsa ham birinchi o'qituvchilar chiqqan, ko'cha supurish bo'lsa ham birinchi o'qituvchilar chiqqan. Ularni imkon boricha ko'proq hisobotlar bilan to'ldirib tashlangan. Oylik ham alohida o'qituvchilar uchun oshirilmagan. Esimizga tushib ketadi. 5-chi sinfga rahbar bo'lganman, o'qib chiqqanman 5-chi sinfdan boshlab. Buyi pastroqlarni mana shu qatorni boshiga qo'yganman, qolganlarni ichkariga. Endi aytilgandan keyin bajaray dedi. Faqat o'sha payt yig'laganman, 5 yil studentlik azobiga paxta terganman, bir umr o'qituvchi bo'lganman, paxta tersak kerakmi degan xayollar o'tgan o'sha davrda. Lekin hozir xudoga shukr. Biz endi maktab bilan shug'ullanamiz. Hech qanday bizga endi ortiqcha ishlar yoki boshqa o'sha jamoatchilik asosida obodonlashtirish ishlariga ham javob qilish yo'q. Men ming marta shukr. Mana prezidentimiz 2 yil oldin boshlagan islohotlarida ham birinchi qo'ygan vazifalari jamiyatda o'qituvchi obro'sini oshirish degan vazifani qo'ygan edi. Shuning uchun umuman o'zini faoliyatdan tashqari bo'lgan ishlarga jalb qilish qat'iyan to'xtatildi. Ta'lim sohasida qilinadigan islohotlarga atalgan yangi farmon va qaror birinchi navbatda juda katta ommaviy muhokamaga qo'yildi. Unga asosan 2000 dan ortiq yangi takliflar kelib tushdi. Mana shuni o'zi qay darajada bu farmonga bo'lgan jamiyatimizdagi e'tiborga isbot bo'lishi mumkin. Xalqimizning hayotida juda qiyin kunlar kechmoqda-da. Karantin, yana bundan tashqari bahorda bo'lib o'tgan voqealar, suv toshqinlari, prezidentimiz buni umuman chetga surib qo'ymadilar. Shunaqa maktablar ko'p o'z Qashqadaryoda. Hozir 40 ta shunaqa. Maktabni filial qilib bo'ladimi? Qandaqa maktab filiali nima degani o'zi? Siz ham shu yerda turasizmi? Ha. Shu maktab uchun 80 ming. Qaysi biri? Normal shapkada tepalikda oq. Assalomu alaykum. Başta bolla okuyan mı? Boş mu? Bundan hem yolun maktablarımız bu arada. Kurduk. 13 tasarlık yüzümüzü bundan kurup çıkardı. Türk tasarlık kaldı. Şimdi başlıyor terka bunlar. Hani bir de ahalı, bir 10-15 tane ahalı küçük bir yer. Yıllar da olmadı. Bir iş yılda 20 tane ahalı bugün, 30 tane ahalı bugün de haşer yolundan başlıyor açken. Keyin masofa 6 kilometre, 8 kilometre bugün. Mana shu masofa uzoqligi uchun mana shu yerga bir chiqib qolgan. Bizda o'zi jami 39 ta. 39. 23 tasida zamonaviy 40 kishilik, 80 kishilik, 100 kishilik qilingan zamonaviy. Atapliniklar ham pishirishdan qurilgan, hamma zamonaviy. Mana tasavvurim qilish qiyin. Endi hozir bola sug'ratamiz maktabda. Ha, bizda hozir 3000 qilib tashkil qildik. Avval sirozni 3000 qilsa bo'lmasmi bu yer nimani qurmasdan? Mana shu tepadagi mana shu mana shu holati hozir ko'rinib turgan. Mana shu maktab quriladi. Mana orqasida sport zali bor. Mana hamma loyihasini qilib keldim. Mana 220 o'rinli namunaviy loyiha va sport zali mana. Shu yerda quriladimi endi yangi maktab? Mana shu yerda. O'quv korpusi oldida bo'ladi. Sport zali orqadan tushadi.
Spor zal orkada bu. Yer man iki kişiler gir bari maktab tikir. Yerde yerden muamma yok. İş ko'p aqlanadigan hal juda ham. Juda ham ish ko'p. Nima qilib bo'lyapti ya? Shunda. Eng asosiysi shu nima deydi? Muammoning yechimi bor. Umuman olganda prezidentimiz tomonidan ta'lim sohasida qilinadigan islohotlar ta'lim tizimini barcha bosqichlarini qamrab olmoqda va eng asosiysi har bir masalani chuqur ildizgacha yondashish, uni muammosini aniqlash, chet el rivojlangan va ilg'or tajribasini joriy qilish evaziga o'zimizni milliy ta'lim tizimini ham tubdan yangilashga qaratilib belgilangan. Oldimizda juda katta va og'ir vazifalar turibdi. Hozir mana oxirgi 2 yil davomida maktab bo'yicha prezident darajasida juda ko'p marta muhokama bo'ladi. Chunki masalani og'irligini prezidentimiz juda sezib turibdi. Haqiqatda shuncha yil maktabga e'tibor qilinmaganligi, maktabga qo'shimcha investitsiya jalb qilish kerakligi va undan ham eng muhimi butun sohadagi rahbarlarni, o'sha viloyat hokimi bo'ladimi, tuman hokimi, sektor rahbarlarini dunyo qarashini o'zgartirish muhimligini prezidentimiz hammadan yaxshi biladi. 18-chi maktabimiz. Endi bular hammasi yangitdan quriladi. Ha, yangitdan quriladi hammasi. Yangi o'quv yilgacha bitadi. O'zi ish qolmaydi bizda. O'zimni muallimning bag'riga o'tdim. Va shu on shukrona aytib qaytdim. Men kimdir ko'rmay ketgan rahmatni ko'rdim. Kimdir aytmay ketgan so'zini aytdim. Meni kutayotir ajib kelajak. U mening iqbolim, mening baxtimdir. Men ko'rmagan rahmatni kimdir ko'rajak. Men aytmagan so'zni aytajak kimdir. Bu 2019 yılı kurulgan. Hazır kurulgan bana paksa geliyen bir bu verdi değil mi? Biz bunu filial degan sözünü uçuruyoruz. Bunu asıl maktab rakamı birini yaptı. Hazır filial degan sözü yediriyoruz. Allah'a da maktab rakamı verip, Allah'a da maktab direktör koyuladı, okuyuşlar bu işe. On yıl otadı, 15 yıl otadı, 20 yıl otadı. Hazır ki birinci sınıftaki balamız albatta Ulug'bek boladı, İbn Sino boladı, Biruni boladı. Ben bunu albatta inanamam. Keyingi yillik byudjetida ham maktablarning sohasiga bo'lgan pullarni kamaytirmasdan, aksincha oshirish bo'yicha vazifa qo'ydilar. Shu bilan birgalikda bu respublika byudjetidan tashqari hamma hokimlarning o'ziga mahalliy byudjet, ya'ni orttirib bajargan pullardan qoladigan puli bor. Buni ham ko'proq qismini maktablarga ajratish bo'yicha vazifa qo'yildi. Mana hokimlar kamida 30-40% vaqtini maktablarga bag'ishlasin deganlaridan keyin albatta hokim u nafaqat vaqtini bag'ishlaydi, o'sha resurslarni ham bag'ishlaydi. Hududlarda endi pedagog kadrlar tayinlaydigan 25 ta oliy ta'lim muassasalarida va shu bilan birga nodavlat ta'lim tashkilotlari ham shu maqsad uchun ochiladi va Xalq ta'lim vazirligining 14 ta hududiy malaka oshirish markazlarida malaka oshirish tizimi yaratiladi. Kam quvvatli maktablarimiz ham bor. Masalan, hamma maktablarimiz ham to'lib ketgan joyi yo'q. Har xil sabablarga ko'ra. Mana shu maktablarga ishonchli boshqaruvga xususiy investorlarni jalb qilib, ulardan qo'shimcha mablag'ni shu yo'naltirish masalasi ko'rilyapti. O'zi umuman olib qaraganda maktablarga yordam berish, maktablarni ko'tarish umummilliy harakatga aylanishi bo'yicha vazifa qo'yildi va shu umummilliy harakatda albatta hamma moliyaviy mablag'larni olish imkoniyatlarini maktablarga qaratishimiz kerak. Ana Ramziy manzi.
yurt boshimiz prezidentimiz mutafakkir, ma'rifatparvar, ko'p tilni biladigan Sobxon Ibratni bizga qaytadan bir kashf etib berdi. Kelajakda jahon tillarida avvalo o'qish niyatim bor va keyinchalik yo'llarimda diplomatiya sohasi bilan shu bilan birga Germaniyadagi meditsinada mashhur bo'lgan universitetlarda tahsil olish niyatim bor. Demak, shifokor ham bo'lasiz. Xuddi shunday, diplomat ham bo'laman, diplomat ham bo'lasiz. To'g'ri, to'g'ri, shunday xolani. Chunki men ibrat izdoshiman. Bu yoshlar uchun, yoshlar uchun tashkil etilgan jurnal, ya'ni bu jurnalda har bir soha yoritiladi. Nima chop etilgan? Bunda Abdulla Qahhorning bemor hikoyasi chop etilgan. O'z tarjima qilganmisiz? O'zim tarjima qilganman. Mana shu o'zbek tilida yozilgan eng yorqin namunalardan birini nemis tilida nemis yoshlariga berishni niyat qilib tarjima qilganman. Endi siz keyin so'radingiz, qanchalik shu qiziqish bilan o'qishganingizni. Bildim shuni. O'sha eng qiziqqanim oxirida shu bo'ldi va chop etilgandan keyin aynan bu narsa ko'pchilik yoshlarga yoqdi va mendan hozir yana qayta nashrlar so'rashyapti. Shundan men juda ham xursandman va ana shu tufayli ham hozirda o'sha O'tkir Hoshimovning qarz hikoyasini tarjima qilib, xudo xohlasa yaqinda qishki nashrga berish arafasida turibman. Siz Germaniyaga bo'lib olib kelganingizni eshitdim, rostmi shu? Myunxenga. Juda chiroyli shahar ya. Iqlim tropik namroq bu yerlar. Endi zaxtli. Endi bilasizmi, nima bilan? Endi siz mana intervyu olasiz. Chiqarmang. Nexstar, future. Zukunft. İkinci yıl bitiruvchilarimiz bu yil bitirdi. Birinci yıl 85% natijaga erishgan edik. Bu yil bizda 100% natijaga erishdik. Chet tili o'qituvchilarimiz hozirgi kunda hammasi o'zi bilim darajasi bo'yicha B1, B2 sertifikatlariga ega bo'lishyapti. O'sha sertifikatni olgandan keyin bularga yana qo'shimcha 60% ustama beriladi. Va endi hozir direktor jamg'armasidan hatto xalqaro yoki respublika fan olimpiadalarida yuqori o'rin egallasa ularga to'g'ridan to'g'ri direktor fondidan 40%gacha ustama belgilaymiz. Har tomonlama manfaat ekanda-ya. Motivatsiya juda ham kuchli. Bu tashuvga ham yetishmadimi? Kelajakda yurist bo'lmoqchiman, xohlasa. Yurist bo'lishim uchun biladigan yurist. International. Ko'p tillarga o'qimoqchiman. O'zi Ibrat ham shuni orzu qilgan edi-ku. Hozircha maqsadim ingliz tili, rus tili, nemis tili va fransuz tilini o'rganish. Tarjimon bo'lmoqchiman shu tillar bo'yicha. Har doim ertalab uyimdan chiqqanimda shoshilaman, mana shu o'quvchilarni ko'ray yana ularga yordam beray, ularga maslahatlarimni beray. Buni bitiruvchi sinf kelajakda mana shu Sahar IELTS sertifikatlarini qo'lga olish niyatida hammasi. This is my family. They are my brothers and sisters. They are my parents. Because I spend a lot of time here, not in my home. I love my home, but I love my school better. I love my school more than my home. Thank you so much. You are great guys. Thank you for loving. Thank you for having us. Bye. Was ist dein Traum für die Zukunft? Träume über alles, ja? Über alles, ja. Über alles, zum Beispiel? Über mehr. Ja, ja, genau. Mein größter Traum ist, in Deutschland fahren und nach Deutschland fahren. Ja, ja, okay.
Germaniyada qiz qilaman o'zim. Zo'r aytarkansiz darslarni. Oliy to'yxona o'qituvchimiz, u kishi ham o'sha Goethe universitetini nimasi bilan hamkorligi bilan Germaniyada mana ko'chirib kelganlar. Goethe instituti ham ko'p. Yaxshi. Hamkorlik firma o'tdik ta'lim bo'yicha. Mana maktabga ham keldik. Bolalaringiz ajoyib. Bir-biridan zo'r. Qobiliyatli. Bular tarjima bilan ko'proq shug'ullanishadi, yaxshi ko'rishadi. Ibrat bobomizni asarlarini ham nemis tiliga tarjima qilishgan, albatta bizni yordamimizda. Lekin qilishgan Abdulla Qahhor, O'tkir Hoshimov kichik hikoyalarini ham nemis tiliga tarjima qilishgan. Hozirgi kunda nemis adabiyotlaridan o'zbek tiliga tarjima qilishyapti. Shu o'zbek anaqalari ham, o'qib kitobxonlari ham shulardan bahramand bo'lib o'qishlari uchun. Yana bitta manzil. Rostini aytsam, bu yerga kelmasdan iloji yo'q edi. To'g'ri, bu maktab emas, akademik litsey. Lekin o'quvchilarning yutuqlari shu darajada ko'pki, biz juda ham qiziqdik. Yutuqlar bizning o'qituvchilarimizning, jamoamizning yutuqlarida bor. Mana 2008-da Xalqaro Olimpiadaga birinchi qatnashib boshlaganmiz. Shu kungacha 72 ta medal oldi. 72 ta. 72 ta. Shundan 11 tasi oltin, 20 ta kumush, 41 ta bronza. O'zbekistonning bayrog'ini 72 marta ko'tarish bu faxrda bu. bola o'qituvchi bitirdi. Shundan 441 institutga kirdi. Bu 94 foizini yig'irdi. Buni mesh edi yo'q. Chizdi. Mana yutuqlar. Shuncha ishtirokchi bo'lgan. Mana bu kunning bayrog'i. Amerika. Bu kundiki. O'zbekiston. Ko'tarib turibdi. Siz. Uch yilda bizga bolalarimiz 6 ta oltin oldi. 6 ta oltin, qarang. Demak, 9 ta kumush va 20 ta bronza. 35 ta medal oldi. Oxirgi necha yilda? 3 yilda. Akademik litsey uchun prezidentimiz yangi qaror konsepsiyalar qabul qilishdi-da. Unda akademik litseyni to'liq rivojlantirish bo'yicha alohida dastur yo'q. Avval yo'q edi bunaqa dastur. Masalan, biz o'sha qaysi oliy o'quv yurtini qoshlovchi bo'lgan bo'lsak, o'quvchilar yaxshi ko'rsatkichga ega bo'lgan o'quvchilar o'sha oliy ta'limni to'g'ri to'g'ridilar, misol uchun. Ko'ryapsizmi? Keyin bu yerda yana kontrakt asosida o'qish mumkin bo'ladi. Eng nufuzli o'qituvchilar tanlab olinadi bu yerda akademik litseyga.
istansı maktabdan farklı buluş gereği alakalı katkılaştı. Ama şimdi bundan bir yol hareketini bitse yine de hocam. Kalkara Mendeleyev'de altın medal aldı. Mendeleyev'de. Cihan Kimya Olimpiyadası'nda bir bal yetmedi. Bir balam 0.5 yarım buladı ki. Çet devlete bir taksim iki buluş gereği. Hala Hamas aldın da. Ya bu Xudo xolasa Nobel mukofoti chiqadi bundan. Xudo xolasa. O'tgan yili ikkita o'quvchim 66 million 900 ming oldi. Qarang, 3 ta o'quvchim 55 million 600 ming oldi. Ikkita o'qituvchim 55 million 600 ming oldi. Ikkita o'qituvchim 33 million oldi. Yarim milliard pul oldi. Nechta million oldi? O'qituvchi. Saida Valijonova. Tibbiyot akademiyasi o'qiyapti. 111 milyon pul aldı. Ben damlası 100 milyon prezidentimiz 100 milyon 350 milyon pul aldım. Kaçandır siz hem oz fondiyizi taşkil kısayız bolar? Yani Nobel'e yoksa. Ama ya altın egen. Bana büyül ki hasını mısın daha fazla? Büyül cihandan altın alıp gelemez. Daha fazla. Yapırıp durdun mu? Ustoz ve okuyucu her daim bir tane bir can bol işlese neticeler katta boladı. Her daim. Kimyo o'ziga xos falsafa. Bu orqali inson umuman boshqacha dunyo qarashga ega bo'lishi mumkin. Yo, sehrgarlik ko'rsatib berasiz. Aha. Oddiygina bo'lsa ham. Demak, bu musulfat yirtmasi, mana ko'rib turibsizlar, havorang. Amyak yirtmasini qo'shamiz. Mana ahamiyat beringlar. O'zgartiring. Mana bu chiroyli shunaqa rang paydo bo'ldi. Ko'k. Aynan shu reaksiya orqali bizda matolarga shunday rang beriladi. Eng katta orzuim shu avvalambor O'zbekistonda, keyinchalik o'zi butun dunyoda shu ilm fanni rivojlanishiga o'z hissamni qo'shish. Kimyo bu falsafa. Qancha nodavlat ta'lim muassasalari ko'paygan sari ta'lim sifati ham oshib boraveradi. Chunki bitta nodavlat ta'lim muassasasi ochilsa, u yo Kembrijdan yoki bo'lmasa har xil boshqarmalardan xalqaro nomga loyiq bo'lish uchun, u maqomga ega bo'lish uchun albatta akkreditatsiyadan o'tish kerak bo'ladi. Hi guys, salam do'stlar. Shuncha yil o'qidida bola pul to'lab xalqaro maktab yoki chastni sektorlarda siz bu maktabni attestatini emas deb boshqa o'zimizning mahalliy maktabga borib attestat olardingiz. Hozir bu narsa o'zgargan. Ya'ni o'sha 2018-2019 o'quv yilidan boshlab bu narsa, ya'ni o'sha davlat imtihonlari 9-11 sinflariga maktab o'zining shahodatnomasi berilyapti. Bitta fandan siz yil davomida misol uchun matematika fanidan 5 xil o'qidingizda, lekin davlat imtihoni paytida siz natijangiz pastroq chiqdi, yoki 3 yoki 4 baho chiqdi, lekin o'zingiz 5 ga loyiqsiz. Ana o'shalarni hisobga olgan holda shunaqangi hozir o'zgartirish kiritildi. O'sha 6-sinfdan 11 sinfgacha bo'lgan davri baholarini umumiy natijasi olinib, o'shanga qo'shiladigan bo'ldi. Boshqa maktablarda ham shunaqangi. It's comparable, I think, to the United States. You go to university, you have a slightly different system, like after grade 11 you go to university. O'zbekistonda, AQShda, Yevropada ta'lim tizimi farqlanadi albatta. Lekin bolalarni ilmga bo'lgan intilishlari o'xshash. Vaqtini bekor o'tkazishmaydi. Masalan, kompyuter o'yinlariga sarflash. Ba'zi o'quvchilarimiz esa individual darslar o'tishimizni iltimos qilishdi. Get the feel for what he liked and what he liked to do in his free time. One of the things that we try to do in the classroom is encourage all the children to speak English throughout the day. Bolalarni dars mobaynida har tomonlama qo'llab-quvvatlaymiz. Asosan ingliz tilida gaplashishga harakat qilamiz. Bolalar eng sifatli ta'lim olishi uchun biz doim muloqotdamiz. The best that we can with the kids, because the kids are, we want them to have the best education possible.
ways, move in different ways. Qatarning Doha shahrida bo'lib o'tgan Butunjahon o'smirlar tabiiy fanlar olimpiadasida ishtirok etdim va 3-chi o'ringa ega bo'ldim. O'zbekiston jamoasi birinchi marta ishtirok etdi 2009 yil. Tarix yaratishga sizlarga bugun imkon yaratdim. Ana shunga munosib bo'lishlaringizga men ishonaman. Onam tikuvchilar, otam vafot etganlar. Hozirda onam bilan birga yashaymiz. Ko'proq vaqtimni o'z ustimda ishlashga harakat qilaman, bo'sh vaqtimni qoldirmaslikka. Uddalansak jamiyatimizda vaziyat o'zgaradi. Uddalansak boshqa maktablarga ham mana shu aniq fanlarni berish bo'yicha metodika paydo bo'ladi. O'quvchilar asosan oddiy oilalardan. Har bir o'quvchi bilim darajasi juda ham yuqori. Kirishingizga ishonarmidingiz shu maktabga? Imtihonga kirayotganman, o'zimga ishonch bilan kirganman. Ya'ni imtihonda kuchim yetganicha o'z bilimimni namoyon qilaman, o'z bilimimni ko'rsataman, yechib chiqaman deb kirganman. Eng ko'p sirg'alidan, oddiy odamlarning bolasi. I have watched closely the journey Uzbekistan is taking on education reform. Men O'zbekistonda ta'lim sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarni diqqat bilan kuzatib boraman. O'zbekiston rivojlanish strategiyasini amalga oshirish davomida katta yutuqlarga erishyapti. Islohotlar keng ko'lamli bo'lib, ta'limning barcha jabhalarini qamrab oladi. Asosiy e'tibor o'quv dasturlarini takomillashtirishga qaratilgan. Barcha bosqichlar o'zaro muvofiqlashtirilgan. And these developments are coordinated well. Cambridge is proud to be working with you on this. Cambridge O'zbekiston bilan hamkorlik qilayotganidan faxrlanadi. Bunda ayniqsa prezident maktabi loyihasi alohida o'ringa ega. Biz hamkorligimizni 2030 yilgacha davom ettirmoqchimiz. Bunda darsliklar yaratish ham nazarda tutilyapti. Cambridge ushbu loyihalarni amalga oshirishda barcha kerakli yordamni taqdim etadi. Cambridge is ready to listen to you always and work with you for any assistance you may need. Ushbu turdagi ta'lim jamoada qanday ishlashni o'rgatishga yordam beradi. O'quvchilarda tanqidiy fikrlashni rivojlantirish juda muhimdir. Men buni keng qamrovli ta'lim deb aytgan bo'lardim. Bu yerda o'qituvchi nafaqat inspektor, nazoratchi, balki yordamchi hamdir. Ammo ko'p ishlarni bolalarning o'zlari bajaradilar. Bu orqali ularning fikrlash, tahlil qilish qobiliyati oshadi. Tan olish kerak, hozirgi kunda ta'lim sohasidagi muammolar juda ham ko'p. Ammo vaqt o'tishi bilan respublikamizdagi hamma maktablar bir kun kelib, prezident maktabiga o'xshashiga ishonaman. Prezident maktablarini yaratishga qurbimiz yetdim, demak, kelajakda barcha muammolarni yechishga ham qurbimiz yetadi. Doğru bir insan her tamamen iktidarlı olduğu bir dönem. Ondan sonra en asosiy sözleri yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi degan sözleri biz uchun asosiy dastak, asosiy yo'nalish va har bir maktabimizda, har bir hududda mana shu yangi yo'nalish, yangi so'zlar belgilab shunga qaratilgan ishlarni boshlab davom ettiramiz. Adolat bilim bilan o'lchansa, o'shanda biz rejalarimizni amalga oshiramiz. Mana niyatim bu sizdek yetuk rahbar bo'lish.